Нью-Йорклик Хезер Холидей, хозир 17 yoshda bo'lishiga qaramay, Кони Айленд sirkida eng kerakli va ko'p muxlisga ega artist sanalar ekan. U hayot uchun eng xavfli bo'lgan o'tkir tig'li qilishlarni xalq oldida yutish bilan o'ziga muxlis orttirar ekan. Eng qizig'i shuki, Хезер Холидейнинг бойининг узунлиги 150 сантиметрга тенг бўлишига қарамай, у 60 сантиметргача узунликда бўлган қиличларни ичига юта олади. Бунга бошқа сўз билан изоҳ бера олмаймиз. Шу сингари сизни зериктирмайдиган энг ажойиб маълумотлар билан турфа олам ҳозирги видеоролигини сизнинг эътиборингизга тақдим этади. Диетолог олимларнинг тадқиқотлари шуни кўрсатадики, инсон 1 кг ортиқча вазн олиши учун 11 кг картошка истеъмол қилиши керак. Чунки картошкадаги калория худди олмадаги каби кам экан. Картошка тарихига алоҳида назар соладиган бўлсак, бу сабзавот 1720-yilgacha Америка Қўшма Штатларида жинсий аъзолар касаллиги сифилисни келтириб чиқаради деб ейиш учун яроқсиз санашган экан. Tarixiy ma'lumotlarga qaraganda Aleksandr Makedonskiyning o'limidan keyin uning murdasini asal solingan katta idishga solib ko'mishgan ekan. Bu esa qadimgi Misrning insonni ko'mish usullaridan biri sanalgan. Aytishlarga qaraganda asal to'la idishga nimadir solib qo'yilsa, u ko'p yillar davomida o'zini yo'qotmas ekan. Bu esa uni aynimasligi va chirmasligi bilan izohlanadi o'z navbatida. Hozirgi Efiopiya hududida qadimda istiqomat qilgan Vanikal nomli qabilada shunday marosim bo'lgan ekan. Endi marosim haqida. Bu qabilada erkaklardan kimdir vafot etsa, uni qabr ichiga u o'ldirgan dushmanlari qancha bo'lsa, shuncha tosh qo'yib, keyin ko'mishgan ekan. Qabila a'zolarining fikriga ko'ra, bu toshlar unga narigi dunyoda o'ldirgan dushmanlari bilan kurash davomida kerak bo'larmish. Nima emish, narigi dunyoda ular shu toshlar yordamida bir-biri bilan jang qilar ekan. Jahon futbolining eng ko'zga ko'ringan futbol yulduzlaridan biri Cristiano Ronaldoga atab uning ona vatani Portugaliyaning Madeira shahrida haykal o'rnatishganda ochilish marosimida unga so'z berishibdi. Shunda Cristiano Ronaldo mikrofonni qattiq qisib shunday degan ekan. Haykalga gap yo'q, ammo belidan pastki qismini juda bo'rttirib yuborishibdi. Mayli, nima bo'lganda ham haykal menga yoqdi. Nima uchun uni bunday deganini o'zingiz haykalni ko'rib, keyin tushungandirsiz. Yer yuzidagi mavjud ishxonalar, ya'ni ofislarning iflosligi va tartibsizligi bo'yicha Hindiston, e'tibor bering, dunyoda birinchi o'rinda turar ekan. Hatto bu yerdagi eng o'rtacha pul topadigan yirik kompaniyalarning ofislari ham ko'rgan zahoti odamni qo'rqita olar ekan. Hindistondagi politsiya mahkamasining ofislari ham eng ko'zga ko'ringan kompaniya ofislaridan qolishmas ekan. Bunga o'zingiz ko'rib ishonch hosil qilarsiz. Aka-uka Yakob va Vilgelm Grimlar aslida hech qanday ertakchi bo'lishmagan. Ular lingvist, ya'ni tilshunos bo'lib, german tili filologiyasi va grammatikasi uchun german xalqlaridan qishloqma-qishloq yurib, ertaklar yig'ishgan. Bu ertaklar esa keyinchalik aka-uka Grim ertaklarining yaratilishiga sabab bo'lgan ekan. Bermud orollari o'ziga xos turistik orollar sanaladi. 1948-yilgacha bu orollarda shunday qonun amalda bo'lgan. Hech kim shaxsiy avtomobilga ega bo'lmasligi kerak. Bunga sabab esa Bermud orollarida velosipedlarning ko'pligi bo'lgan. Dunyoda birinchi bug'li paroxodni Jon Fitch 1798-yilda ixtiro qilgan bo'lib, Jon Fitch aslida oddiy qayiqchi bo'lgan ekan. U qayiqda odamlarni qatnab ro'zg'or tebratib yurgan. Keyin esa raqobatdan sinayotganini bilib, qayig'iga motor ixtiro qiladi. Bu esa dunyoda birinchi bug'li paroxodni ixtiro qilinishi bilan yakunlanadi. Жанна Даркны француз халқы 1431-йыл 30-майдан кейін, яғни Рауна шахрыдағы ескі базарда триклайын йоқып юборылгандан кейін унутып юборган. Уны аслыда жадугерлікті айыплап, гүлханда йоқшыган. Наполеон Бонапарттың 2-ші мәртке тақт кекеліші, Жанна Даркны яна француз халқыға қайтарылышы білан құласаланады. Сабапы, Наполеон Бонапартке халқны өз таманыға ағдырышы үчін халқ қахраманы керек болады. Наполеон эса Жанна Дарк симос хотирасини Францияга қайтаради. Шу билан халқ ишончини ҳам. Лондонда машҳур Биг Бен номли соат бор.
Endi tarixiy faktni keltiramiz. Big Ben aslida soatning emas, Londondagi parlament binosidagi qo'ng'iroqning nomi bo'lib, uning og'irligi 13,5 tonnaga tengdir. Soatga bu nom tasodifan xalq yordamida berilgan. Ya'ni og'izdan og'izga Big Ben so'zi aytilavergandan keyin shu nom soatga o'tib qolgan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz yoqtirgan ma'lumotlar oldinda.